Assalomu alaykum rahmatulloh. Mana bugun Ozodbekda tug'ilgan kuni munosabati bilan hammamiz jamuljam o'tiribmiz. Bugun Ozodbek 24 ga kiribdi, 2000-yil. Nishonlayapmiz oilaviy jamuljam, karomatam bor shu yerda mana. Sizlar bilan o'zlari shu yerda, onalari shu yerda. Ya'ni bu oilani ko'pdan beri ko'pchilik so'rayapti, qanday ahvoli yaxshimi deb. Mana bugun keldim. Tug'ilgan kun munosabati bilan Ozodbek yaxshi ekan, karomat yaxshi ekan, Sunnat buvam ozgina toblari qochib qoluvdi, yaxshi bo'pti. Saodat xolam ham yuraklaridan ozgina kasallik bo'lib yotib qoluvdi, hozir ahvollari yaxshi, o'zlari ham gapirib beradi. Ozodbek akajon, tabriklaymiz, umring uzoq bo'lsin, boshing omon bo'lsin, xudo xohlasa niyatlaringa yetib, xudo xohlasa yurib ketgin, nasib. Sizlar qatori, shu yil qatori hammamizni bir vada beraman, yaxshi bo'lsin, rahmat hammalaringizga. Umrlar uzoq bo'lsin, obunachilar, tabrik uchun rahmat, hammalaringiz tabriklayapsizlar. Rahmat avvalam Shahboz akamga rahmat, hurmat qilib kelibdi mani. Alloh rozi bo'lsin hammalaringizdan. Hamma guruhdoshlarga rahmat aytaman, tabrik uchun kuzatib borishlaringizga rahmat aytaman hammalaringizga. Alloh rozi bo'lsin sizlarga, hammalaringizga umr yaxshi baxt, hammalaringizga rahmat aytaman, shuncha yordam berdinglar, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Kelayotgan bayramlar bilan hammalaringizni tabriklab qolaman, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Opalarim, akalarim, rahmat meni qo'llab turgan akalarim, opalarim, rahmat, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Ziyoda opa, gapiring. Assalomu alaykum, yaxshi insonlar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Ozodbek tug'ilgan kuni bilan hammalaringni tabrikladim, sizlarga rahmat. Umrlar uzoq bo'lsin sizlarni. Doim sizlar bizni qo'llab turibsizlar. Sizlarga doim duoda bizlar, aka opalar. Hammalaringiz umrlar uzoq bo'lsin. Bayram bilan tabriklayman sizlarni. Musofirda ishlagan akalarim, opalar, hammalaringizni tabriklayman sizlarni. Sizlarni umrlaringiz uzoq bo'lsin. Hammalaringga duodamsiz. G'olib akam gapirmaydimi tug'ilgan kun so'zda, anolarda, tabriklarda? G'olib akam, charchamayapsizmi? O'zi zo'rmi aka? Obunachilar, mana g'olib akam ahvoli yaxshi, ko'rib turganlaringdek. Pechini olyaptimi g'olib akam? Ahvoli yaxshi bunday muammo. Bizdaligimi? Yaxshi ekan. Karomatchi. Rahmat. Assalomu alaykum obunachilar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Alloh qo'llasizlarni. Ularga men bersin, qo'llab-qo'llagan uchun rahmat obunachilar. Sizlarni borlaringga shukr. Sizlarni duo qilamiz. Pastdan duo qilamiz sizlarni. Birlaringga men bersin, Alloh qo'llasin sizlarni. Sunnat bova, qalaysiz? Ahvolingiz yaxshimi? Rahmat. Assalomu alaykum obunachilar. Yaxshi bo'lsin akalarim, singillarim, zo'rmisizlar? Allohga shukr. Biza yaxshimiz, mana ballar bilan birgalikda o'tiraman. Ozodjonni sababli mana shu tug'ilgan kunimdan shu ukamiz mana Shohbozjon kelgan ekan, rahmat, shuni xudo ozod qilsin. Shu joydan shu tabriklayani, shuni ham shu omadlarini bersin, ballarimiz sog' bo'lsin, ballari chaqali bo'lsin, u kishi ham kelsa shipillar beshik to'ylariga bizlar chaqirib haq bermasin. Ona, yaxshimisiz? Yaxshi bo'lib ketdingizmi? Ko'pchilik sizni so'radi, xavotir oldi. Yuraklaridan, yuragingizni operatsiya qildirdingiz. Yuragimni operatsiya qildingiz. Shu qo'llab-quvvatlab turganlar uchun rahmat. Shu obunachilarga, shu balalarimni o'zimda qo'llab-quvvatladi, rahmat hammasiga. Men ham shu qatori yaxshiman, shu balalarimga qarashganman, shu men ham shu aradan davolanib o'tdim, yaxshi qovaldim shularga. Bizni qo'llab-quvvatlagani uchun yashasin, menga kirsin, bizdan qaytmasa xudodan qaytsin. Rahmat bariga. Bayramlarni yaxshi o'tkazsin, yaxshi kunlar bo'lsin ularda ham, birlarni so'raganlarga ham, bari so'rab turibdi, mani ham so'ragan pullar suyunib ketaman, hammasiga rahmat. Sog'ib keting, yaxshi bo'lib keting, oddiy bo'lib keting. Ozodbek ukalarimizni hozirgi kunda lichini olgani qancha bo'ldi? Yaqinda davolanmaydi. Uy sharoitida davolanyapti. Hozir faqat shu uyda lichini shunaqa olib turishibdi. Dori ukollarini xudo xohlasa bundan keyin ham bardavom bo'lasizlar yordam berishda shu oilaga, chunki ko'pdan beri yordam beramiz birgalikda.
nasib bo'lsa bundan keyin ham shu oilani qo'llab-quvvatlaysizdan bittamiz nasib. Shu oxirgacha bir kurashamiz. Alloh aytgani bo'ladi deydi-ku. Sizlar bor bir yordam bergan insonlar haqiga bir duo qilib qo'yasiz. Mana shu yigitlarga mana shu qiladigan ehsonlarini shu Alloh ularga qabul qilsin. Uzoq sharqda yurganlar, musofir yurtda yurganlar, ukalarim, akalarim, singillarim bular ancha yordam berdi. Mana o'zimiz mana shu ukalarimiz ham yordam berdi. Ularga katta rahmat. Bizdan Xudodan qaysin biriga men bersin, omadlarini bersin. Alloh akbar. Shuning uchun. Undan keyin ham yordamda bardavom bo'lasizlar shu oila uchun. O'zlarini kartalarini qo'yib qo'yamiz. Ko'maklashsanglar, biroz ancha naf bo'ladi. Chunki yana davolanishda davom etadi. Bu kasallik bittada davolab bo'lmaydigan kasallik bo'lgani uchun shuning uchun yordam bersanglar, Xudo xolasa ulardan qaytmasa ham Xudodan qaytar nasib bo'lsa. Ozodbek, tabriklaymiz yana bir bor. Rahmat akajon, umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat, hurmat qilib kelibsiz. Hammalaringiz guruhdoshlar, rahmat aytaman tabrik uchun. Mani eslaganingiz uchun hurmat qilib telefon qilganlar uchun rahmat, Alloh rozi bo'lsin guruhdoshlar. Umringiz uzoq bo'lsin. Ana endi tortib kesamiz. Nasib. Kelinglar. Ozodbeklarning uyi Qashqadaryo viloyati Koson tumani Po'lat qishlog'ida. Nechinchi uyda? 7-uy. Ulxon Baxsh ko'chasi 7-chi uyda. Bemalol kelaveringlar. Shu oilani qancha kelib, hol ahvolini so'rasanglar shuncha xursand bo'laman. Aziz do'stlar. Shunday qadar. To'g'rimi? Rahmat hammalaringizga obunachilar. Charchamanglar, sog' bo'linglar obunachilarim. Yaxshilikda ko'rishamiz. Yaxshilik qilishda davom etamiz birgalikda.